Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, Abdulaziz kanalining hurmatli obunachilari. Xudo xolasa sizlar uchun buqalarni zo'rlarni olib kelib qo'ydim mana o'zimiz mini firmada. Hop, 2026-yil 25-iyun hafta kuniga payshanba. Mana hujjatlarni olib kelib qo'ydim. Bu videoni oxirigacha ko'rib, like turib qo'yasizlar. Narx-navolarni, mollarning narx-navolarini yoritib beramiz Ahror tog'am bilan, Xudo xolasa. Mana. Mol serob. Akalar, Alloh bir qator Assalomu ko'rsatamiz. alaykum Abdulaziz uzda obunachilari. Inshaalloh shu jiyanimizga obuna bo'lib, laykni bosib, поддержка qilib turinglar. Inshaalloh sizlardan boshqa kimgadir manfaatlaring tegib qoladi inshaalloh. Qo'ldan kelgancha mana shu yerda sizlar uchun chiroyli mollarni olib kelganmiz. Yeb ichsa sizlarniki, yeb ichmasa bizniki. Inshaalloh issiqlashigacha лечение sini qilib beramiz inshaalloh. Video съёмка miz. Ketdi mana shu yerda mana birinchi olib poroda. Nechta ko'rsatamiz bitta bitta bir. Hozir mana buni ikkinchi shved. Aha. Buni uchinchi. Mana buni to'rtinchi. Aha. Buni beshinchi. Buni oltinchi. Buni yettinchi. Sakkizta. Sakkiztasi bir yerga Bo'ylari nechi? 1 metrga olaveradi. 1,5 dan 1 metrgacha olaveradi. 3 kunga 3 kunga garantiya beraveramiz ha? Ha, 3 kunga yeb icharga, sog'lig'i bir hafta xudo xohlasa. 3 kunga yeb icharga garantiya, sog'lig'i bir hafta. 8tasini bir yerga, bo'ylari 1 metr plus. Ha. 1 metr plus bir yerga olsin 16 million 200 dan kami bor. Kami bor. Ha. 16 milliondan ham ketaveradi. Ketdi 16 milliondan. 16 milliondan bir yerga ketaveradi mana 8tasi. Kami chiroyli bo'ladi. Telefon Chiroyli qilsalar bo'ladi, xudo xohlasa. Telefon qilsa mana endi mana ola yerda pakki, to'rttasi qora bir pakki yerga shvedlar. Qara. Qaysi biridan Mana boshlaydi? bitta. To'rtta. Buni ikkita Aha, limuzin порода. Mana. Buni uchta shved. Buni to'rtta. Baquvvat. To'rttasi bir yerga olsin 14 million 500 dan kami bor. Aha. Endi mana qara, mana yerda bitta ola порода. Vahshiy ko'chat mana shu. 14 million 300 dan qilaylik shu uchalasini. Bo'ldi, ketdi 14 million 300 dan. Ikkita, buni uchta. Buni to'rtta. To'rttasi. Mana shular 13,5 dan bir yerga ketdi. Aha. Mana yerda bitta o'ta go'zal порода miz bor. Mana. Oldilari ham vahshiy ko'chat. Bunday chiqarib ham ko'rsatib qo'yamiz. Puli ham yengil, xudo xolasa. Qochib turing qizim. Oldilari ham. Oldi gardanglar, orqa korpuslar ham vahshiy uda. Mana, Ko'chat ekan haqiqiy. Qancha ketadi bu? Puli ham yeveraman deyapti. Nechi pul? 12 million 200 ga ketaveradi. 12 million 200 ga ketaveradi. Akalar, like turib qo'yasizlar. 12 millionga ketaveradi. Abdullahi uzdan bir telefon qilishsin. 12 million ketaveradi. Yana arzon qilib beramiz. Mana akalar, molni bir qator ko'rsatamiz. Ko'chatiga yana. pul yetsin, ko'chatiga yeb ichsa ular yeb ichmasa bizniki. O'ta yeb ichar udor inshaalloh. Endi yerda uchta ko'chatchamiz bor. Keling. Mana. Uchala zo'radan ekan mol. Oldi gardanglarini qarab. Lekin uch buzuq. Lekin vahshiy mana. Sulton sulton. Shved. Ikkinchisi. Angusga gibrid mo'g'ara. Mo'g'ara. Inshaalloh. Mana To'rtta. akalar, Angus. Mana shved. Bir yerga olibdi. Uzunligini ham qarang molni. Akalar, mana uchtasini bir yerga olinglar, yengil qilib 18 beramiz. milliondan ketdi. 18 milliondan ketaveradi. Ketaveradi. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar pastdan nomerga. 24 ga 7 aloqadamiz. O'zimizni mini firmadan yengil qo'yyapmiz. Yangi kanal like turib qo'yasizlar. Akalar, ukalar obuna bo'lib turinglar. Abdulaziz xudo xolasa chiroyli yengillari bo'ladi, arzon qilib beramiz yana. Mana akalar.